Sekin asta dunyo COVID-ga qarshi emlanyapti. Ammo har joyda har xil vaksinadan foydalanishyapti. Xo'sh, qay biri yaxshi? Eng yaxshisi sizga taklif qilinayotgan vaksina. Nega deysizmi? Odamlarning boshini qotirayotgan narsa vaksina samarasi darajasi. Odamlar 95% samarador vaksina, 66% samarador vaksinadan yaxshiroq deb o'ylashlari tabiiy. Lekin aslida ularni qiyoslab bo'lmaydi. Bu foizlarga turli usullar bilan erishilgan. Masalan, Pfizer va Moderna vaksinalari ilk COVID turi tarqalganida sinovdan o'tkazilgan. U sinovlar vaqti hal aholi orasida COVID-ni yuqtirgan odamlar soni yuqori emas edi. Johnson & Johnson va AstraZeneca vaksinalari esa yangi vaksinalar paydo bo'layotgan va yuqishi tez yuz berayotgan dunyoning boshqa burchaklarida, masalan, Janubiy Afrikada sinovlardan o'tkazilgan. Shunday ekan, bu vaksinalar uchun himoya marrasi yuqoriroq bo'lgan. Vaksinalarni qiyoslash uchun ularni bir vaqtda, bir xil odamlar bilan va bitta joyda sinovdan o'tkazgan bo'lishingiz kerak. Yana bir muhim jihat bor. U barcha vaksinalar qoyillatadigan jihat. Vaksinalar sizni kasallikdan himoya qilish uchun tayyorlangan. Vaksinani olgach, hatto uni yuqtirsangiz ham, aksar odamlar buni sezishmaydi, chunki hech qanday asoratlar paydo bo'lmaydi. Paydo bo'lgan taqdirda ham, o'ta yumshoq bo'ladi. Vaksinalarning barchasi og'ir kasallanish va kasalxonaga tushishdan 100% sizni himoya qilishini isbotlayapti. Bu ajoyib natija. Boshda hech kim bunchalik muvaffaqiyatga umid qilmagandi. Buni krossovkaga solishtirsa bo'ladi. Bu yo u juft krossovkani kiysangiz, baribir 1 kilometrga yugura olasiz. Qaysi vaksinani sizga taklif qilishmasin, u sizning sog'lig'ingizni sezilarli himoya bilan ta'minlaydi.